161-bob, bobi fazli ziyorati, ziyoratning fazli haqida 350-hadis Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytibdilarki: "Zara rajulun axan lahu fi qaryatin. Farsadallohu lahu malakan ala madarajatihi. Faqala ayna turid? Qala axan li fi hadhihi al-qarya. Qala hal lahu alayka fi ni'matin tarubbuha? Qala la. Inni uhibbuhu fillahi. Qala fa inni rasulullohi ilayk. Innalloha ahabbaka kama ahbabtahu." Payg'ambarimiz aytibdilarki, bir odam o'zini bir qishloqdagi birodarini ziyoratiga jo'nab chiqdi. Alloh taolo o'sha qishloqqa kirib boraverishda uni huzuriga bitta farishtani yubordi. Hali ziyoratchini huzuriga. Farishta kelib haligi odamga aytdiki, qayoqqa ketyapsan dedi. U odam aytdi, shu qishloqda bir birodarim bor, shuni ziyoratiga ketyapman. Xo'p, endi u senga bir yaxshilik qilgan-u, shuni qaytarmoqchimisan yoki o'shunga bir mukofot bermoqchimisan dedi farishta. Haligi odam aytdiki, yo'q, men uni Xudo uchun yaxshi ko'raman, boshqa hech qanaqa g'araz yo'q dedi. Shunda farishta aytdiki, bilib qo'y, men Alloh taolo senga huzuringga yuborgan elchiman. Xudoni elchiman, elchisiman senga yuborilgan. Albatta Alloh sen shuni shu birodaringga muhabbat qo'yganing uchun senga muhabbat qo'ydi. Shuni bilib qo'ygin dedilar. Demak, Xudo uchun muhabbat qilib bir birodarini boshqa g'arazni orqaga oraga qo'shmasdan ziyorat qilish Allohning muhabbatiga sazovor bo'lish ekan. Mana shu narsani juda yaxshi tushunib, anglab, o'zimizga singdirib olishimiz kerak. Birovni ziyorat qilganda qandaydir e'tiborini qozonishmi yoki uni huzuridan bir dunyoviy narsaga, mansabga, boshqa bir narsaga ilinj ma'nosidami qilmasdan faqat Xudoni roziligi uchun savob umidida ziyorat qilish kerak ekan. Ana shu ziyorat ziyoratchini Alloh subhanahu va taoloning muhabbatiga sazovor bo'lar qilar ekan shunda. Demak, ziyoratni qilishda niyat yuqorida aytib o'tilgandek sof, faqat Xudoni roziligi uchun bo'lishi katta ahamiyat kasb qilar ekan.